Navoiy viloyatida noqonuniy oltin qazib olish jarayonida insonlarning halok bo'lish holatlari ko'payib bormoqda. Ammo oltin brakonyerlari ortga chekinmayapti. Ular viloyatdagi tashlandiq kollardan tarkibida tilla zarralari bo'lgan qum va toshlarni qazib olishda bardavom. Oltin qazuvchilar ishsizlik va ro'zg'or tebratish vajidan bu ishga qo'l urishga majbur bo'lishayotganini bildirib, bu kabi faoliyatga davlat tomonidan qonuniy ruxsat berilishini istashyapti. Navoiyda insonlarning qo'lbola usulda oltin qazib olishi bugunning gapi emas. Xatirchi tumanidagi Oltinsoy qishlog'i aholisi bu faoliyat bilan 15 yillar oldin shug'ullana boshlagan. Keyinchalik bunday usulni boshqa tumanlarda yashovchi aholi ham o'rganib olgan. Bundaylarni o'zaro lixoratchiklar deb atashadi. Bu noqonuniy oltin izlovchilar faoliyatiga berilgan oltin vasvasasi atamasining ruschasi Zolotaya lixoratkadan kelib chiqqan. Bugun Navoiy viloyatining ko'plab hududlarida lixoratchiklarni uchratish mumkin. Ular asosan tashlandiq konlar va o'zlari kavlagan g'orlarda ishlashadi. Oltin qazib olish usullari ham turlicha. Masalan, kimdir soylarning tuprog'ini yuvish orqali samarodka, ya'ni tabiiy mayda sochma oltin bo'laklarini izlasa, boshqasi tarkibida oltin zarralari bo'lgan ruda, jila qazib oladi. Sochma oltin bo'lakchalarini izlab topish uchun kerka, ketmon va qo'lbola usulda yasalgan kichik yuvish texnologiyasi kifoya. Ammo jila qazib olish uchun cho'l yoki tog' hududlarida yura oladigan mashina, dvijok, elektron bolg'a, keli va boshqa uskunalar kerak bo'ladi. Namuna uchun chuqurdan olib chiqilgan jila bo'lagi kichik kelida tuyilib, suvda yuvib ko'riladi. Agar oltin zarralari ko'rinsa, jilani qazib olish ishlari boshlanadi. Kırdı sudan durup kene vurulur. Kene vurulurken de şimdi kenepten maşı rudanın taş çıkıp boşluydu. O hem pustayı buluşu mümkün, tırla zararlarından buluşu mümkün. Onu kevlep kırken de şunu her bir taş çıkan da her kıl taş çıkabildi. Kıvars çıkıladı, slans çıkıladı, kıvars taşlardan hop izip, tüyülüp, kürülüp, yuvulup. Kaçan ki tırla zararlar şimdi kürünse bir dona, iki dona alıp, şundan ki şeyde kevlep işçe boşlanan işçer ayağına. Endi 3 metrda chiqiladi, 2 metrda chiqadi, shu chiqiladi, shungacha kavlanadi. Bega ketadigan xarajati hammasi shu inson qilib boraveradi. U jarayon shunday narsa. U ruda chiqadi, kvars sochib chiqqancha kavlab oladi. Kvars sochib chiqqanda ham bir xil kvars toshi pustoy bo'ladi. Bir xilida o'sha tilla zarralari bo'ladi. Shuni shundan ish boshlanadi, shu jarayoncha ish qilinadi. Har xil bo'ladi, boshlanishlari 5-10 metrdir, 30-40 metr, 50 metrgacha ham kirishi mumkin qazib. Her kılca bulardı bu cereyanı. Şu narsanın topuş için izlenir verirdi. Bir o ilk köyle bir izlenirdi bu narsanın topuş için. Şimdi halatlar bulardı. Bunu burada hani çıkıp kola deyken narsaymaz bu. Bir minnet topuya gidelimiz. Ağır minnetle topuladı. Minnet ağır. Tillachilar guruh guruh bo'lib ishlashadi. Ularning xarajatlarini uyushgan guruh rahbari moliyalashtirib turadi. Qazib olingan tosh bo'laklari guruh boshining uyida quritiladi. Keyin esa tosh tegirmoniga olib borilib, un kabi maydalanadi. Tegirmondan keyingi manzil tillachilar tilida moyka deyiladi. Bu yerda ezilgan tosh yuviladi hamda tillasi ajratib olinadi. Keyingi bosqichda ajratib olingan tilla zarralari kimyoviy yo'l bilan sof tillaga aylantiriladi va sotiladi. Shu tariqa topilgan puldan xarajatlar chiqarilib, sof foyda guruh a'zolari o'rtasida taqsimlanadi. Aslida oltin qazib olish lotereya o'ynaganday gap. Kimgadir bir martada yutuq chiqadi, kimdir oylab yer kavlab yuraveradi. Ammo ko'pchilik uchun bu lotereyani o'ynash og'ir musibatlarga olib kelyapti. Oltin vasvasasi insonlarni yaqinlaridan ayirmoqda. Birgina Konimex tumanining cho'l hududida joylashgan Lolazor nomli tashlandiq konda so'nggi 3 oyda o'nlab insonlar qum bosib qolishi oqibatida vafot etdi. Xususan 2021-yilning 23-dekabr kuni konga tushib ketgan buxorolik 5 nafar fuqaro qaytib chiqmadi. Navoiy viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari 10 kunlik qazish ishlaridan keyin ularning jasadini 2022-yil 4-yanvar kuni 30 metr chuqurlikdan topishdi. Vafot etganlar orasida aka-uka ham bor edi. Masalaq qilmaganlar bunaqa ishni mana 4-ta uyni ro'zg'or kuyib ketdi, farzandining 3-ta bachasi go'dak qildi orasida. Bir gromning foydasi yo'q ekan. 4-ta uyni ro'zg'or kapas kuyib ketdi. Ularni ham 4-tani ham balasi yetim qoldi. Munoqa ishga qaytib bormanglar, foydasi yo'q. Og'ir judolik hech kimni boshiga tushmasin munoqa kun. Ikki
2021 yılının 12 iyun kuni ise Xatırçı tumanining Oqtepa mahallasida tashlandiq kondan oltin qazib olayotgan 4 nafar bo'z yigit chiqindi gazdan bo'g'ilib vafot etdi. Afsuski bu kabi hodisalar keyingi paytlarda ko'plab sodir bo'lmoqda. Hozirgi holatimizda kelsak, mana shu kelib tekshirishlar, qo'rquv, mana shundan ixtiyozlik qilaman deb olib kirib, hech kim bilmasin deydi, buni to'yga kirgizib shunaqa voqealar bo'lyapti, o'lim voqealari. Gazdan qolishdan. İkincisi mana qocha-qochda bo'ladi bu narsalar. Keldik degandan qocha-qoch boshlanadi. Hamma jon asarish uchun har tarafga qochadi. Bu yerda hech qanaqa bir geologiya ishlari o'tkazilmagan. Shundan izlab topiladi. Buni agar 5 gektarlab sotib olaman desa, xalqga pul ham yetmaydi, kuchi ham yetmaydi. Bu texnikalarni olish uchun oddiy xalqqa qiyin narsalar. Tillachilarning gaplaridan chiqadigan oddiy xulosa shuki, ular bu faoliyatni to'xtatmoqchi emas. Qolaversa, ular tomonidan qazib olinib sotilayotgan oltin noqonuniy yo'llar orqali chet davlatlarga chiqib ketayotgani ham bor gap. Demak, tegishli organlar, respublika darajasidagi mutasaddilar bu borada o'ylab ko'rishi zarur. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport. Qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.